Assalomu alaykum. Men Buxoro shahar prokurori Jasur Fozilov bo'laman. Avvalambor meni shu ijtimoiy tarmoqlarda poddержит qilib turgan, qo'llab-quvvatlagan xalqimiz, jurnalistlar, blogerlar hammalaringizga katta rahmat deyman. Birgalikda mana shu ijtimoiy tarmoqlarga chiqqanimdan keyin ming bor rahmat muhtaram prezidentimizga. Men şu insandan adalet sürüp müracaat kılgendim. Adaletle görüşsün, kanun büzülü yaptı. Bana hamısını itibar görüp idarlara o komisyonu tızıp yubardılar. Cüda bir adaletli karar böyle de böyle. Bana çıkışlarımla içtimai tarmaklarda her kıl talkın kılgenler var. Kimlerdir özünün siyasi maksatları için. Kimlerdir her kıl talkın kılıştı. Yok, ben bir narsanı söyleyemem. Bu fakat adaletle söyleyemem ben. Üzüm bu için ama bu sefer hamaske tayyor bende. Burası tekşirişle adaletle bölsün. Bir de kegen tekşirişle umumen konununu behurmat kılıp, konununu ayak ostu kılı etkenliklere bildirgendim. Şunlar sage malum maksatta eriştik. Bana birinci kadamla koyulgenlikine ettim. Her kıl talqin qilmasa kerakman. Passiyani chiqqanda murojaat qilaman. Mana o'zi chiqishimga juda ko'p kishi qarshi bo'lgan. Birinchi, siz o'zimizni tizimdagilar, o'zimizni ustozlik qilganlar, boshqa ko'chada yaqin qarindoshlarsan, "Men nima qilyapsan?" u bu, "Yo, bu yangi O'zbekiston." To'g'ri, bunaqa oldin bo'lmagan, endi bo'ldi. Shunaqa holat bo'ldi. Mana o'zimni fikrim bor. Men undan qaytmayman. Doim shunday bo'lgan. Mana xarakterim shunday bo'lgan. Ko'p kishi bu narsani yoqtirmaydi. Mana hayotda ham shunday ko'p kishi biladi. Men o'zimni fikrimdan hech qachon qaytmayman. O'zim tanlagan yo'l shunday, men o'sha bilan boraman. O'lim bo'lsa o'lim deb shunday chiqaman. Men bir narsani aytmoqchiman. Mana komissiya yetib keldi. Yetib kelganda mana 3 kun, 4-chi kun bugun Buxoroda ishlayapti bu komissiya. Men juda xursand bo'ldim. Bu komissiyani shunday mabodo bir topshiriq bilan bularga bir bosim bo'lmaydimi, bularga bir davlina bo'lmaydimi, qanaqa bo'larkan dedim. Men ming bor shukrlar bo'lsin. Men yana bir bor muhtaram prezidentimizga rahmat demoqchiman. Mana shunday komissiyaga borgan ekanlar, bular kelgandan o'zi birinchi suhbatlashganda qanday qaror qabul qilish uchun kelganlari aniq bo'ldi. Bu yerda hech kimning tomonini yonini olish degan narsa yo'q. Kelganda birinchi adolatli qarorlar boshlandi. Ama taklif etmeyi, bana hala hem tekşirip yatışıptı. Ben şuna, konum buzuluş olatları gibi yok egen. Uşaza hotel uygulanı çitlet işte, uşaza hotel. Hakikaten fakt iken, doğru iken, uşaza hotel çitletip, cüna doğru işte, bu kadar. Lek, Toşkin'e, lakin başka tekşirip uçula kiladı. Bu halatla hem tekşiriş kirek, degen de, ben ettim, adalatlı bölsün, adalatlı. Ben tamamla olup, bir tamamla olmaz, bana müracaat olmaz. Bu halatla hem tekşirişsin. Ertaga ular ham aytishdi. Nu keyin boshqa tekshiruvchilar keldi, yana 2 kishi. Men e'tirozim yo'q, ular tekshirishni qilyapti. Qanday qaror qabul qilishlariga meni umuman u qiziqtirmaydi, lekin bildim, o'sha shu adolatlik borishini boshladi. Hamma kirganlarga shu qonun bo'yicha savol-javob. Men juda xursand bo'ldim bu narsadan. Men o'zim bilan ham suhbatlashgan. Men shunday tekshirish kerak, adolat. Bu qarori haqida men bilmayman, qanday qaror ekanligini. Bu birinchi adolatli qadam bo'ldi, keyin aytdim mana mani deb, men shunday holat uyushtirilgan tekshirishni, tekshirilgan joyni qayta tekshirib, qaysidir tadbirkorni yana bular tekshirmoqchi degan fikrni aytganda, o'sha yerda tadbirkorlar huquqlari himoya qilish bo'yicha vakilni o'zi ham bor ekan komissiya tarkibida. O'sha o'rganib chiqib, yo'q, bu vobshe qonun bo'yicha mumkin emas. O'sha zavodda bu tekshirishim to'xtatildi. Ming bor shukrlar bo'lsin. Mana kimdir, qaysidir mansabdorni orqasidan jabr ko'rib ketishi mumkin edi, lekin buni ham qonunga xilof bu o'sha yerda hamma maslahat qildi, u darhol to'xtatildi. Nima aytmoqchiman? Juda adolat bilan tekshirish ketyapti. Keyin u yerda shu yerda bir muhokama ketdi. Sizni murojaatingizdagi
tadbirkor bo'yicha aytgan faktlariz bor, masalan, ortiqcha joy uchun pul olgan, lotereya o'tkazilmagan, abnalichka qilgan boshqa. Siz o'zingiz nima fikr berasiz shuni? Biz tekshiraylik buni. Siz qanday o'ylaysiz? Endi men aytgan holat bo'yicha tadbirkorni noqonuniy tekshirganini to'xtatib bilan. Men shunday fikr berdim. Yo'q, buni tekshirish kerak emas. Chunki hozir tekshirsalaringiz bir tomonlama bo'lgan bo'ladi. Bu tadbirkorni faoliyatiga aralashsak, komissiya kelib vakolat doirasidan chiqdi. Tadbirkorni hamma hujjatlarini ko'taribdi, uni ichiga kirdi, boshqildi, tekshirdi deb umuman bu idoralar aro komissiyani nufuziga ta'sir qilmaydimi? Shuning uchun men tekshirmasalaringiz ham bu vajlarni ichiga kirish uchun sizlar uchun chegaradan chiqish kerak, qonunni buzishga sal to'g'ri keladi. U men uchun kerak emas. Lekin buni tekshirishning o'zining yo'li bor. Ularni himoya qilishning o'zining yo'li bor. Masalan, sud. Ikki tomon. Mening murojaatimni xalq ham eshitdi, o'sha tadbirkorlar ham eshitdi. Sudga bersin, mendan noqonuniy undirganda. Sud qonuniy qaror chiqarib bersin. Hamma aytgan faktlarimni sud orqali himoya qilishni nimasi? Mana ularga aytdim. Hozir tadbirkorlarni tekshirish uchun moratoriy e'lon qilingan, moratoriy. Uni faoliyatiga kirsalaringiz, значит, erta komissiya nimasiga ham har xil baho berish mumkin. Lekin bu aytgani mening murojaatimdagi faktlar tekshirilmaydi degan emas. U uchun kurashamiz. U bilan tadbirkorlarni o'zi bilan birgalikda kurashamiz. Sudga beramiz, sud ko'rib chiqishi vakolati bor. Boshqa yo'llari bor, shuning uchun bu holat bo'yicha shunday fikrga keldim. Bosh prokurorimiz masalasida ham endi juda riskli fikrlarni aytganman u yerda. Bu gaplarni siz nimaga aynan shu kishiniki, shu kishi rahnamam aytdim, mana qarang. Tadbirkor kredit olaman deb bosh prokuror o berdi deb menga gap qilsa. Tadbirkor necha marta bosh prokuror deb gapirsa. Kecha kelgan inson insident bo'lgan paytda bosh prokurorga aytamiz deb aytgan bo'lsa, bu insident bo'yicha tekshiruvchilar kelib, ular ham bosh prokurorimiz nazorat. Bu mana shaxsiy fikrim. Kim shunday fikrga kelmaydi? Bular kelib, vabshe qonunni oyoq osti qilib bemalol yursa, mana fikrim. Balki unday bo'lmagan bo'lsa, mana ko'ringlar qanday qarorga kelasizlar. Xato gapirgan bo'lsam, men chiqib yana ommaviy nima so'rashim. Men o'sha kishidan kerak bo'lsa kechirim so'rashga roziman. Lekin men fikrimni har kim fikrlash bu erkin fikrlash huquqiga ega. Men shunday fikrga kelganman. Men shular aytgani uchun shunday fikrga keldim. Bo'lmasa nimaga bunaqa sinchiklab tekshiriladi boshqa. Bu fikrlarni ham aytdik. Bunga endi komissiya o'zini adolatli qarori bir xulosaga keladi. Dalillarim qanday edi? Bu aytdi, u aytdi, bu tekshiruvchi kelib aytdi, boshqa aytdi. Значит, bular hammasi bir-biri bog'langan, endi mantiqiy kelib chiqsa shundan. Kadrlar masalasida gapirganman, men buni ham mana guruh tarkibida bosh prokuraturani yangi kadrlar boshqarmasi boshlig'i bor ekan, Alijonniki. Men juda hurmatlayman shu odamni. Endi u yaxshi gapirdi bu odam uchun bunga yaxshi bo'lsin deb o'ylamanglar, men bu odam bilan alohida gaplashganda shu kadrlar masalasidagi holatlarni ham o'zlariga birdim, bu bo'yicha kishi bir xulosaga keladilar, komissiya a'zolari bilan birgalikda yakuniy bir xulosaga keladilar. Ishonaman, shu adolatli qarorga keladilar u bo'yicha. Keyin komissiya qarori bo'yicha bular hali tekshirish davom etyapti. Meni tekshirish uchun kelgan qolgan ikkita xolis odam, ular ham tekshirishni davom ettiryapti. Ular qanday qarorga kelishadi, u menga juda qiziq ham yo'q. Men eng kerak narsani oldim. Eng kerak narsani oldim, shu adolat, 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 muhtaram prezidentimiz doim aytadi. Men har bir yig'ilishda qatnashaman odamni. Ko'p yig'ilishlarda qatnashaman, jonimni ham berishga tayyorman. Endi u kishi menga bir mehr ko'rsatsin degan gapni uchun aytmayman. Chunki baribir yetib boradi, bu kishi shunday qarorga keladi deb men ishonganman. Buni bilganman. Baribir boradi. Menga nisbatan bir narsa bo'lgandan keyin ham baribir bu kishi ko'tartirib tekshirardilar bu narsani. Bu kishiga yetkazishni shu yo'lini tanladim. Men balki noto'g'ri yo'ldan borgandirman.
Lekin menga shu yil afzalroq ko'rindi, shu yil adolatliroq bo'ladi deb chiqdi. Men o'zi ko'p tizimdagilar, boshqalar hamma chiqib, "Esan, kalang yo'q, boshqa har xil fikr aytdi." Nu hamma biladi mana. Mana butun Buxoro biladi, men bilan ishlaganlar biladi, hammasi biladi. Men o'zimni fikrimdan hech qachon qaytmaganman. Bu komissiyani menga qanday qaror qabul qilishi menga nisbatan qaror qabul qilishni ham bilmayman. Men o'zi aytadigan gaplarni aytganman, ular tekshirish o'tkazib. Umuman olganda bu menga qiziq ham emas. To'g'risi, qiziq ham emas. Balki ishdan olishar. Balki intizomiy jazo qo'llashar. Kim biladi, balki ko'tarib ham yuborishlari mumkin. Hazil bu albatta, lekin bunaqa ham hech kim qilmagan. Eshsan shu yuragi nima ekan, shu chiqib butun hamma yoqni gapirib tashladi deb. Endi bu hazil, balki ko'tarib yuborishardi. Men qayerda ishlashimdan qat'iy nazar. Advokat bo'larman, boshqa himoyachi qo'limda. U qiziq emas men uchun. Nima, yurakdan aytayapman buni. Bu men uchun qiziq emas. Qayerda bo'lsam ham shu yurt uchun ishlayman, shu yurt uchun jonimni fido qilaman. Gullayashna O'zbekiston. Jonim fido senga. Qayerda bo'lsam oxirgi tomchi qolguncha teng bo'laman, hozir adolat ko'rdim. Ko'p miyamni ham ochdi bu. Ba'zilar to'g'ri aytadi, sen ham kimnidir murojaatini shunday qoldirgan desan, haqiqatan shunday bo'lishi mumkin-da. Bu hammasi bekorga emas. Bu katta dars bo'ldi. Har bir fuqaroni, har bir gapini, har bir murojaatini yurakdan ichiga kirguncha, agar men ishlasam, mabodo ishlasam, endi qayerda ishlasam ham shunday qilaman. Qayerda ishlasam, qaysi sohada ishlasam, jonimni berib, oxirgi tomchi qon, oxirgi nafas qolguncha bu yurt uchun xizmat qilishga men tayyorman. Chunki mana ko'rdim, mana komissiya o'zini xulosasini beradi. Jamoatchilik ham bundan xabar topadi. Qanday qonun buzilishlari bo'ldi? Men chidab tura olmadim. Menga nisbatan bo'lsa, men murojaat qilsam, hech kim eshitmasa, men bir katta bir mansabdor shaxs bo'lib, bular eshitmasa, oddiy fuqaroni qanday eshitadi? Bu o'zimizga ham dars bo'ldi, o'zimizga ham. O'zimga ham dars bo'ldi. Ming bor rahmat. Men ijtimoiy tarmoqlarga chiqaraman. Men chiqmayman deyishyapti-da. Endi tanish, bilish, boshqa sohadagilar ham juda o'zlaricha xafalar ko'p. Chiqma, yana chiqib, hozir o'zi nima bo'ldi? Men chiqaman. Nimadan qo'rqaman? Men aytishim kerak. Bu adolat haqida ham aytishim kerak-ku. Bu adolat haqida ham aytishim kerak. Hali yana bitta yarimta savollar bo'ladi. Men eng katta iltimosim O'zbekistonni yaxshi ko'radigan, O'zbekistonni sevadigan xalqimizdan ham kommentariy qiladigan jurnalistlarimiz, boshqalarimiz adolatli tahlil qilinglar, adolatli fikrlar bildiringlar. Kimdir buni o'zining manfaati yo'lida ishlatmasin. Men o'zim umuman qo'rqmay chiqdim, lekin shu ba'zi bir nimalarni o'zim asabullo bunaqa hech umuman g'irt tuhmat nimalarni qilishyapti-da, anu tahlillarni g'irt tuhmat uni ko'rib yo'qangni ushlaysan. Xudodan qo'rqmaydimi buni? Men so'rayman, nima deganman u yerda? Bironta gapim bormi? Bir O'zbekistonda adolat yo'q, yo boshqa bir gap bormi u yerda? Faqat prezidentdan so'rayapman-ku. Faqat tekshiringlar, adolatli tekshiring. Boshqa nima deganman? Bir ortiqcha gap bormi? Nu hammaga rahmat, men ko'p vaqtni ham olmoqchi emasman. Bu nimaga jim bo'lib ketdi deb ham kimdir nima qiladi, shularga javobim. Nu kutamiz. Men bitta narsa men kutadigan narsamni oldim. Keyingi o'zimga nisbatan, men hamma murojaatimda aytganman, o'zimga nisbatan qabul qilinadigan hamma qarorga roziman. Rahmat hammalarga.